Assalomu alaykum, hurmatli bizi Tirlo servis kuzatuvchilari. Akalar, galovka olib qo'yganmiz, Donst 1.6 galovka. Adashmasam, birinchi ochilishi galovkani, tak, 3-chi kamerada mana bitta yorib, mana Ginezdovdan Ginezdovga o'tgan. E, bu yerida ham bor mana. Nomiga endi boshladi. 3-chi kamerada 2-ta yorib. Xudo xolisa, boshqa galovka bosib olsanglar yaxshi bo'ladi, aka, desa uka tavakkal Allohga tavakkal qilaylik zo'r chiqsa oborib bosib yuramiz dedi. Bo'lmasam boshqa galovka beras, yangi galovka bosib olaveraman uka deyuvdi. Xo'p bo'ladi aka dedik. Endi buni qanaqa bo'ladi ish akalar qaranglar. Sizlarda ham navoda shunaqa 1.6-larda muammo bo'layotgan bo'lsa akalar qaranglar. Mana hozir shu galovkani biz shu ginezdovlarini chiqarib, shu to'ralar ginezdov chiqarib, kameralar yamalishni boshlanadi, yamaladi, svarka bo'ladi. Tekshiriladi apparatda. Zo'rmi? Keyin ginezdo qo'qamiz, yana apparatga solamiz. Zo'rmi? Saroshka qilinadi, betishilinadi, yana apparatga solinadi. Zo'rmi? Keyin egasiga topshiramiz, xizmatimizni olamiz, obizatelni. Na bo'ldi? Svarka qilib, ginezdo qo'qib, apparatga solib tekshirganimizdan keyin zo'r chiqmasa, bizni ko'nglimizga yoqmasa, akalar aytaym, necha pul rasvot qiladi bu odam? 150 ming so'm bersa bo'ladi bizga. Sababi endi apparatga solishimiz pul, moyka qilishimiz pul. Shu ikkalasiga 150 ming rasvot qiladi, bo'ldi, boshqa galovka bosib oladi. Lekin zo'r chiqib qolsa, 100% xizmatimizga olamiz. Tavakkal qilishi 150 ming so'mga tushyapti. Mana egasi rozi bo'ldi. Uka qiling, soladigan apparatingizga solib, davlina berib tekshiring. Zo'r chiqsa, bo'ldi, aytgan pulingizni beramiz. Agar zo'r chiqmasa, siz aytgan pul 150 mingni beramiz dedi. Allohga tavakkal, dushanba kuni ertalab ishni boshlab, go'zal holatda qilib beramiz akalar. Sog' bo'linglar. 1.6 haydaydigan akalarga shu videoni jo'natib yuboringlar. Yorug'ingni yama beradi. Go'zal chiqsa, pulini berasan, go'zal chiqmasa 150 ming so'm rasvot qilasan deyoringlar akalar. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi.